har doim bir eng yaxshisini o'ylashga harakat qilamiz. Bitta shart shu doimiy kuzatishda davom etiladi. Ya'ni bitta yer narxida uyimiz sotuvga chiqdi. Bu uyimiz umumiy maydon 10 sotix, uyi 2 qavat plus podval ham bor. Manzilga keladigan bo'lsa, yangi O'zbekiston bog'idan 1 km, katta yo'ldan 300 metr ichkariga kirganda shu hovlimiz joylashgan. Bu yerda kommunikatsiyadan gaz suv hammasi bor. Narxini oldindan aytib o'taman. Egalari bu joyga 130 ming so'rashyapti. Yana tepasida turib gaplashsanglar bo'ladi, baraka qilsanglar. Kelinglar uyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Bitta shart shu uyimizni ozgacha o'zingizlar uchun uyog'ini ta'minlab olasizlar. Uyimiz juda mustahkam qurilgan. Ana marhamat. Thank you.